Bugünkü dersimiz köpçülükke faydalı bo'ladi degan umidaman. Çünkü bilasizmi, aynan ana şu karakter tipini biz akıllı insanlar, tarbiyali bolalar deb aytamiz. Aslında ularda malum bir buzuluşlar bo'lgan bo'ladi. Birinchi o'rinda bugünkü dersimizni boshlashdan oldin men minnatdorchilik bildirmoqchiman. Kimga? Har doim aktiv ravishda o'sha bizga xulosalarni kommentariyaga yozib boradigan va reaksiyalarni qoldiradigan, shu bilan birgalikda bizni videolarimiz yaqinlari bilan ulashib, qaysidir ma'noda foydali ishga, savobli ishga sherik bo'layotganligingiz uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bundan juda ham xursand bo'laman. Har doim shaxsan o'zim kommentariyalarni hammasini o'qib chiqaman, javob yozishga harakat qilaman maksimal darajada. Xo'p, bugungi darsimiz shunaqa tip to'g'risida suhbatlashamiz. Ya'ni bu tip shizoid deyiladi. Bu shizoid tipdagi bolalar, shizoid tipdagi insonlar qanaqa insonlar? Shizoid tipdagi ayollardan erlari noliydi. O ayollarning erlari ko'proq misol uchun nima deyishimiz mumkin? Ularda kam gapligidan, odamlar bilan suhbatlashmasligidan, odamovi ekanligidan nolishadi. Bunaqa erkaklarni ayol esa, ya'ni shizoid tipdagi erkaklarni ayollari esa ularni kam gapligidan, odamlarga qo'shilmasligidan, odamovligidan noliydi. Bu qayerdan kelib chiqdi bu kam gaplik yoki bu o'sha odamlarga qo'shilish, odamlarga qo'shilishda muammolar, umuman hech kimga aralashishni xohlamaslik qayerdan kelib chiqdi va bizni hayotimizda bor shunaqa ayollar, shunaqa erkaklar bor. Aslida muammo ularda emas. Aslida muammo sizda emas. Aslida muammo yoshlikdan shakllangan bir ta'lim tarbiya bo'ladi. Sabab ta'lim tarbiya bo'ladi. Noto'g'ri ta'lim, noto'g'ri tarbiya bo'ladi. Xo'p. Buni aslida shizoid tipdagi insonlarni men aslida ham shunaqa daholar deyishim mumkin. Nima uchun? Ularda sabr juda ham ko'p. Ular boshlagan ishini oxiriga yetkaza oladi. Va ular yolg'iz o'zi harakat qiladigan olimlar. Afsuski, bizning mamlakatimizda, ya'ni O'zbekistonda qobiliyatli, kuchli bolalar, kuchli o'smirlar, kuchli yoshlar, kuchli hatto kattalar juda ham ko'p, ammo ular o'zini bilmaganliklari uchun ham ularga bu holat, bularni anglash qiyin bo'ladi. Yaqinda bir ustozim juda bir yaxshi fikrni aytdilar-da. Aytdilar-ki, Firdaus, o'zini anglagan insonga dunyo arzimas dedilar. Ya'ni inson qachon o'zini anglasa, o'zini tushunsa, u har qanday muvaffaqiyatga erishadi. U har qanday hayotida bo'layotgan muammolarning yechimini topadi. O'zini anglash. Shuning uchun aynan shizoidlarni ham biz bilishimiz kerak. Ularda biz kasallik deb yoki ularda biz passiv deb qarashimiz noto'g'ri narsa. Xo'p, bular qanaqa? Endi buni ta'rifini beraman. Shizoidlar. Shizoidlar bu tipdagi odamlar katta-katta davralardan qochadi. Odamlar jamoasidan qochadi. Ular nihoyatda kam gapirishadi nihoyatda. Ular yolg'izlikni yaxshi ko'rishadi. O'zini qobog'iga o'zi uralib qolgan. Ularda shunaqa shior bor-da, yaqinlashishni xohlayman, lekin yaqinlashishdan qo'rqaman dedi. Ko'rdingiz-a? Ular kimgadir sirni aytib olmaydi, chunki sirni aytishdan ular qo'rqadi. Kimgadir sirni oshkor bo'lishdan yoki o'zini ojizligini kimgadir ko'rsatishdan ular qo'rqadi. Bu shizoid tipdagi insonlar. Ulardan zo'r rassomlar, ulardan zo'r dohiylar chiqadi. Ulardan zo'r ixtirochilar chiqishi mumkin. Ammo ular ko'p holatlarda yolg'izlikni yaxshi ko'radigan, yolg'iz yashashni xohlayotgan insonlar. Demak, shizoidga biz qisqa qilib aytayotgan bo'lsak, odamovi, odamlar bilan odamlarga qo'shilmaydigan, o'zini fikrlarini ayta olishda qiynaladigan insonlar, shizoidlar. Xo'p, bu shizoid tipdagi bolalarni endi bosqichlarini men o'zimcha ana qildim, ishlab chiqdim. Qanaqa? Tasavvur qiling, bola tug'ildi. 2 yoshdan 7 yoshgacha uni shizoid bo'lishiga sabab bo'luvchi omillar bor. Masalan, shunaqa ota-onalarni eshitganmisiz? Aytadiki, ular meni farzandim juda ham aqlli, televizorni qo'yib bersam, telefonni qo'yib bersam qo'liga u soatlab o'tirishi mumkin. Ertalabgacha o'tiradi dedi. Aynan ularda shizoid bo'lishiga sabab birinchisi telefon yoki televizor. Telefon yoki televizor. Ularda keyinchalik biz ko'ramiz, keyin qanaqa holat kelib chiqadi. Birinchi holati biling, telefon yoki televizor bo'lishi mumkin. Yana nimalardir bo'ladi. Ikkinchi xato shunda bo'ladiki,
chaqaloq tug'ildi, 6 oygacha onasidan emotsiya hissiyotlarini oladi. Ya'ni e'tibor berganmisiz? Uyda qari boboy kampiri bor yoshlarda nabiralarda o'zini tutishi, gapirishi butunlay boshqacha bo'ladi. Nima uchun? Agarda hammada emas, agarda boboy kampirlar, shu bobojon va buvijonlar nabiralariga ko'proq e'tibor bersa, ko'proq mehr berayotgan bo'lsa, agar ko'proq qo'llab-quvvatlasa, ularda nabiralari butunlay boshqacha bo'ladi, boshqa bolalardan ajralib turadi. Nimasi bilan? Ana ko'p gapirishi bilan, dunyo qarashi kengligi bilan, fikrlash kengligi bilan, har qanday inson bilan muloqotga kirishib keta olishi bilan boshqalardan ajralib turadi. Nima uchun? Sababini tushuntiraman. E'tibor berganmisiz? Shunaqa oilalari bor, ya'ni bola tug'ilgan vaqtida bolaga ko'p e'tibor beradi ayollar. Bolasini yuziga qarab turib turli xil qiliqlar qilishi mumkin. Ya'ni bolani kuldirishga harakat qiladi. Ana o'sha vaqtda bolaga emotsiya beriladi. Ona bolaga emotsiya beradi, bola onaga hissiyot beradi. Mana sizga oddiy misol. Yoki bo'lishi mumkin, bunga yana bitta narsa, demak biz xulosa qilishimiz kerakki, bola kerakli hissiyotga to'ymaydi. Hissiyotga to'ymagan vaqtda shizoidlarda shakllanishiga sababchi bo'ladi. Kengisi, har doim oilada janjal bo'ladi. Janjalli oila bo'ladi. Er-xotin har doim janjallashadi, har doim urushadi. Er-xotindan norozi, xotin erdan norozi yoki xotin dunyodan norozi, er miyasi chirib ketgan, u butun dunyodan norozi bo'lishi mumkin. Yoki ayolda miyasi chirigan bo'ladi. Bu nima degani? Har doim uni fikrda negativ fikrlar, negativ xayollar, agressiv holatlar bo'ladi, masalan. To'g'ri, uni o'zgarish sabablari bo'lishi mumkin. Bu ota-onaning muammosi. Ammo bola bu narsani ko'rish kerak emas. Sizda bo'layotgan og'riqli vaziyatlarni, sizda bo'layotgan muammoli vaziyatlarni bola ko'rish kerak emas. Chunki u odamlardan qo'rqadi. Chunki u jamiyatdan, jamiyatga kirishib ketishdan qo'rqadi. Mana oddiy misol. Kengisi, demak, mashinaning shovqini juda baland. Telefon, hissiyotlar, janjalli oilani aytdik. Yana bo'lishi mumkin ko'p farzandli oilalar. Ko'p farzandli oilalar. Bu nima degani? Katta farzand tug'ildi. Katta farzand 1 yoshga yetar yetmasdan ikkinchisiga ayol homilador bo'lib qoldi. Uni ustiga ayolda uyda qiladigan ishlari juda ham ko'p yoki u qayerdadir ishlashi mumkin. Ikkinchi farzand tug'ildi. Ikkinchi farzandga e'tibor kam bo'ladi yoki katta farzandga e'tibor kam bo'ladi. Ulardan bittasi albatta shizoid bo'ladi. Mana oddiy misol. Ya'ni shizoid, bizlar kim deb aytdik, shizoidlar atrofdagilar bilan muloqotga kirishga qiynaladigan, o'zini qobog'iga o'ralib qolgan, o'zi bilan o'zi yuradigan. Ularda ichida juda ham katta dardi bor deb ko'rinadi. Aslida ham shunaqa bo'lishi mumkin. Kengisi, ko'p farzandli oilalar. Tak, yana bu yerda yozgandim men. Ha. Keyingi holat bo'ladi, e'tiborsizlik bo'ladi. Ota-ona ya'ni bolani tarbiyasiga, bolaga kerakli mehrni quchoqlashdi misol uchun, yaxshi ko'rishini aytishdi, u bilan o'ynashdi, umuman unutadi. E'tiborsizlik qanaqa? Men qabulimga ko'p ota-onalar kelgan vaqtda ularda shu xatoni kuzatdimki, ular bitta nyanichka oladi, farzandi u nyanichka ham, o'sha tarbiyachi ham hayotdan charchagan, 50 yoshga kirgan kampir, kampir emas, ayol, kechirasiz, kimdir ko'ngliga tekkan bo'lsa uzr. 50 yoshga kirgan ayol, uni o'zi hayotdan charchagan, uni o'zi depressiyada, uni stressda o'zi, bolaga qarashga holi yo'q, ammo pul uchun u muhtoj shu ishni qilishga. Ayol va erkak ertalab ishga boradi, bola shu bilan katta bo'ladi, mana shizoid. Ya'ni bola e'tiborsiz qolarda, televizor, telefon, hamma narsa birga bo'lishi mumkin. Yoki bo'lishi mumkin, haddan ortiq tartib. Haddan ortiq. Haddan ortiq tartib nima degani? Ota-ona hatto mayda narsaga ham asabiylashishi mumkin, mayda narsaga ham o'sha bolaga tanqid qilishi mumkin, bolani tuzatishga harakat qilishi mumkin. Shunda bola muvaffaqiyatsizlik pozitsiyasiga tushib qoladi. Ya'ni, menchem bu ishni qilganimdan ko'ra qilmaganim yaxshiroq. Men baribir gap ishtaman, baribir xato topishadi, baribir kamchilik topishadi deyishadi. Demak, biz ko'rdik, shizoidlarda shakllanish bu. Bilin, bu tug'ilgan bola emas bu. Men hozir gapirdim, qiz va o'g'il bolalarga tegishli, qizlarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. O'g'il bolalarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Endi bu paytda
biz havas qilishimiz mumkin, siz havas qilishingiz mumkin. Kimga havas qilasiz? Qo'shningizni bolasi juda ham tartibli, juda ham aqlli, ertalabdan kechgacha telefonda o'tirishi mumkin. Sizni bolangiz juda ham sho'x, juda ham tartibsiz, quloqsiz, ko'chaga chiqib o'ynashi mumkin, nimalardir qilishi mumkin. Mana oddiy misol. Va siz uchun u norma hisoblanadi. Aslida bu norma emas. Demak, bu shizoid. Mana oddiy misol sizga. Keyingi holatda 7 va 16 yosh. 7 yoshdan 16 yoshgacha. 7 yoshli bola maktabga chiqdi. Birinchi sinfga borgan o'qituvchilarda, o'qituvchilarda ham xatosini aytib o'taman hozir. Nima uchun? Tasavvur qiling, 100 ta o'qituvchi bo'ladigan bo'lsa, 100 ta o'qituvchidan 70 tasi bolani psixologiyasini bilmasligi uning katta muammosi. 30 tasi bilishi mumkin. 10 tasi zo'r bilishi mumkin. Shuning uchun bu video o'qituvchilar ham ko'rish kerak, bilishlari kerak. Shizoid tipdagi o'quvchilar hozir juda ham ko'p. Bu kasallik deyishimiz mumkin, ommaviy kasallik deyishimiz mumkin. Bu tipdagi bolalarni, demak, bular bilan ishlash kerak. Xo'p, qanaqa bo'ladi? Endi bola maktabga chiqdi, unda qanaqa muammolar bo'ladi? O'zlashtirishi sust bo'ladi. O'zlashtirishi sust. O'qituvchi bolani 1 sinfga qabul qildi. Qaraydi, 10 ta bola yaxshi o'zlashtirgan yoki 20 ta bola yaxshi o'zlashtirgan, 10 ta bola yaxshi o'zlashtira olmayapti. Chunki nima uchun o'zlashtira olmayapti? Yodlashi qiyin, intellekt past. Ya'ni mana ko'rdik-a, mana bu holatni ko'rdik. Shizoidlarda shunaqa narsa bo'ladiki, ularda qabul qilishda muammo bo'ladi, qabul qilishi qiyinroq bo'ladi, tushunishi qiyinroq bo'ladi. Nima uchun? Tasavvur qiling, sizni farzandingiz misol uchun sho'x va quloqsiz. Uni fikrlashi, dunyo qarashi mana bunday bo'ladigan bo'lsa, shizoidlardagi mana bunaqa bo'ladi. Dunyo qarashi, fikrlash, shaxsiyati mayda bo'ladi. Yana bitta narsani men yuqorida aytib o'tdim. Shizoid tipdagi insonlar juda ham ta'sirchan, xafagarchiligi burnini uchida turadigan odamlar. Buni ham inobatga olib qo'ying. Ularda xafa qilish juda ham oson, ularga ta'sir qilish juda ham oson. Shuning uchun ularda ichki kasalliklar juda ham ko'p bo'ladi. Demak, o'zlashtirishda muammo bo'ladi. O'qituvchi ko'radi, bola o'zlashtirmayapti. Qo'shimchaga olib ishlashi mumkin. Bolada savol bor yoki umuman savol yo'q shizoidda. Savol bo'lsa, savolni bera olmaydi va shunda qarabsizki, buni o'zlashtirishi past bo'lib ketaveradi. Eng qizig'i nimada bilasizmi? Eng qizig'i keyingi muammolar o'zlashtirishi past bo'ladi. Sinfdoshlari bilan, ya'ni boshqalar bilan chiqishib ketishi qiyin bo'ladi. O'ziga bo'lgan ishonchi tushadi. Nima uchun o'ziga bo'lgan ishonch tushdi? O'ziga bo'lgan ishonch tushadi. Nima uchun o'ziga bo'lgan ishonch tushadi? Chunki o'qishda muvaffaqiyatsizlikka uchradi, boshqa bolalar bilan kirisha olmayapti, kelisha olmayapti. O'ziga bo'lgan ishonch tushadi, mana past bo'ldi. Va bu yerda ko'pchilik bolalarda shunaqa narsa bo'ladiki, o'sha 16 yoshgacha bola portlash bo'ladi. Qanaqa bo'ladi? Aytasizki, qanaqa? Aytadiki, ko'pchilik ota-onalar, mana bolam 7 sinfga juda aqlli edi, juda tartibli, juda tarbiyali edi. Quloq soladigan bo'ladi, lekin bilmadim nima uchun urdunga u sho'x bo'lib ketdi. U quloqsiz bo'lib ketdi. Bola shunchaki yorildi. Ko'ryapsizmi? Bola o'zini, bolada ichki ziddiyat bo'libdi, ichkarida jang bo'ladi. Bola shu payt o'zini anglashi, dunyoni anglashi kerak bo'ladi. Ota-onasiga jahlini ko'rsatadi, agressiv munosabatini ko'rsatadi. Ota nima qiladi? Yana o'sha eski usulni qo'llaydi. Ya'ni ota-bobosi buni urgan, bu ham boradi farzandini urishi mumkin. Misol uchun ona xuddi o'ziga qilingan munosabatni bolasiga ham qiladi. Biling, hozirgi bolalar sizning yoshligingiz emas. Uni o'zingiz ham juda ham yaxshi bilasiz. Men aytmasam. Va biling, eng katta muammo shunda kelib chiqadi. Mana oddiy misol. Va shu holat bo'ladiki, ya'ni qanaqa holat? Demak, bolada shunaqa holat bo'ldi. Bunda portladi birdan, portlash holati bo'ldi. Nima uchun portlash holati bo'ldi? Bola o'zini anglashga harakat qiladi. Mana oddiy misol. Keyin bu aynan ana shu davrda bolada o'g'irlik qilish ehtimoli ham bo'ladi. Ya'ni u o'g'irlik qiladi. O'g'irlik qiladi nima uchun? Tan olish uchun, o'zini o'rnini ko'rsatib qo'yish uchun bo'ladi. Demak, 16 yoshga yetganidan keyin haqiqiy bayram boshlanadi. Qanaqa bayram boshlanadi? Kelin olayotgan vaqtingizda, qiz olayotgan, kimnidir xonadonga qiz ko'rishga borgan vaqtda hozir ota-onalar qanaqa qiz qidiradi? Aqlli, kam gap, birovni og'zidan chup olmaydigan qizlarni qidiradi. Bular shizoid bo'lishi mumkin. Shizoid bo'lishi mumkin emas, shizoid bo'ladi. Nima uchun? Qarang, shizoidlarni ham siz biling,
3-4 darajada bo'lay, tak past daraja, o'rta daraja va yuqori daraja. Yuqori darajadagi shizoidni darrov bilib olasiz. Darrov bilinadi. Misol uchun bo'lishi mumkin. Men o'g'limga qiz ko'rdim, juda ham aqlli, juda ham tarbiyali, umuman ovozi chiqmas ekan, umuman gapirmas ekan, umuman unaqa ekan. Siz bu qizdan agar bunda o'zgarish bo'lmayotgan bo'lsa, siz bundan charchaysiz. Siz o'zingiz qanaqa kelin qilib olayotgan bo'lsangiz, ertaga shunaqa qilib javobini berib yuborasiz agar bu o'zgarmasa. Mana oddiy misol. Shizoidni o'zgarish qiyin, shizoidni o'zgartirayotgan davr mana turmushga chiqquncha bo'lgan davr. Endi qarang, bu qizlar qanaqa bo'ladi? Kam gapiradi, so'z navbat so'raganingizda gapira olmaydi, fikrini bildira olmaydi. Ya'ni xuddi baliqqa o'xshaydi. Turmush o'rtog'iga ham o'z fikrlarini aytolmaydi. Mana oddiy misol. Bunda o'g'il bolalar qanaqa bo'ladi? O'g'il bolalar hunarga boradi yoki qanaqadir kasbga yoki qanaqadir o'qishlarga bo'ladi, o'zlashtirishi past bo'lishi mumkin. Mana oddiy misol. Yoki bo'lishi mumkin, o'sha bitta gapini eplab gapira olmaydi, muloqotga kirisha olmaydi, o'zini ko'rsata olmaydi. Qarang. Ota-ona uchun e'tibor bering. Ota-ona mana bu yerda yaxshi, bu uchun ideal farzand edi. Mana bu yerda o'sha biz aytgan ptichkamiz, mana bu yerda 5 qo'yadigan bo'lsak, endi baho 4 ga tushdi. 4 3 baho qo'yishni boshlaymiz. Qaysidir uni kam gapligidan, o'qishdagi muvaffaqiyatlardan jahlimiz chiqadi, muvaffaqiyatsizliklardan jahlimiz chiqadi. Mana bu yerda bola shizoid o'zgarmadi, siz 2 bahoni qo'yasiz. Mana. O'g'lingizda o'ziga bo'lgan ishonch past, qizingizda o'ziga bo'lgan ishonch past, birovlar bilan muloqotga kirisha olmaydi, bitta gapni tushunishi sal qiyinroq bo'ladi. Mana sizga shizoid holati. Oddiy misol. O'ylayman, juda ham yaxshi tushunarli bo'ldi. Oddiy va sodda tilda tushuntirishga harakat qildim. Misollar bilan tushuntirishga harakat qildim. Endi bu yerda yana bitta holat bo'ldi. Firdaus, siz aytayotgan gaplaringiz xato. To'g'ri. Mana aytayotgan gaplarim xato. 100% to'g'ri deb ayta olmayman. Nima uchun? Sababini tushuntiraman. Siz aytasiz, mana bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, hammasini tuzatish imkoniyati bor. Agarda sizni farzandingiz 2-7 yosh orasida bo'layotgan bo'lsa, demak unga ko'proq hissiyotlarni berishingiz kerak bo'ladi. Demak, shizoid o'zgaradi, mana bu yerga kirib bora muvaffaqiyatli bo'ladi. Mana bu yoshda sizni farzandingiz 17 yoshdan 16 yoshgacha bo'layotgan bo'lsa, agar unga ko'proq e'tibor berishingiz, mehr berishingiz, suhbatlashishingiz, qo'llab-quvvatlashingiz kerak bo'ladi. Qizmi, o'g'ilmi farqi yo'q. Mana oddiy misol. Bu yoshga yetganida esa uni sizdan ko'ra uni qanaqadir do'stlar davrasi, uni qanaqadir jamoa, qanaqadir kurslar, qanaqadir treninglarda siz qatnashishingiz kerak bo'ladi. Aynan bizda 16 yoshgacha ana shu ikkita etap uchun bizda kurslar bor. Ma'lumot uchun aytmoqchimanki, Samarqand shahrida kurslar bor va bu kurslar orqali nafaqat shizoid, barcha yoshlarda liderlik sifatlari, o'ziga bo'lgan ishonchi, eng yaxshi va eng go'zal sifatlar ularda shakllanadi. Chunki dasturni shaxsan o'zim tuzganman. Bu yerda yana bitta holatni aytishimiz mumkin. Bolaga bo'lgan munosabat mana bu yerda o'zgardimi? Demak, shizoid ham o'zgaradi. Men yaqinda bir joyda bo'ldim. 2 kishi maqtayapti. 3-sinf farzandi maqtayapti. Sani o'g'lingga havasim keladi, ishdan boradi uyga, uydan boradi ishga, ishdan boradi uyga, sartarosh bola ekan. Uydan ishga, ishdan uyga borar ekan. Men aytdimki, buni havas qilish kerak emas, rahmingiz kelish kerak unga. Nima uchun? Chunki uni ishlatadigan odam yo'q. Uni ichiga kira oladigan odam yo'q. Uni dardini eshitadigan odam yo'q. Uni fikrlarini, uni dunyo qarashini o'stiradigan odam yo'q. U ertaga turmushga chiqqan vaqtida u ayoli bilan qanaqa munosabatda bo'lishni bilmaydi. Ayoliga e'tibor berish kerakligini bilmaydi. Shizoid erkaklar bor, juda ham ko'p shizoid erkaklar bor. Keladida uyga kelganda telefonda o'ynaydi. Uyga kelganda televizor ko'rish mumkin, boshqa narsa. Bular shizoid mana, oddiy misol. Ya'ni yuqori darajasi haqida gap ketyapti, o'rtoqlar. Misol uchun, ba'zida telefon ko'rishi mumkin. U misol uchun, mana o'zim ham uyga borgan vaqtimda ba'zida telefonga qarayman. SMSga javob berishim mumkin. O'sha siz aytgandek kommentariyalarga javob beraman, reaksiyalarni kuzataman. Bu hammasi, lekin yuqori darajasi ayoli bilan suhbatlasha olmaydi. Nima haqida gaplashamiz dedi. Nima haqida gaplashamiz dedi. Ko'ryapsizmi? Nimani gapirib berishim kerak senga o'z dedi. Nimani eshitish xohlaysan dedi. Uni javobi shunaqa. Mana sizga oddiy misol. Uni javobi shunaqa. Mana. Shuning uchun biling, shizoid. Tayyor sizga shizoid. Va ota-ona o'zlari bilmagan holatda farzandlarini shizoid qilishlari mumkin.
o'zlari bilmagan holatda, chunki hech bir ota-ona farzandiga yomonlikdan ravo ko'rmaydi. O'zi bilmagan holatda. Demak, biz ko'rdik, mana bu etapni ko'rdik, bu etapni ko'rdik va bu etapni ko'rdik. Shuning uchun siz maksimal darajada aloqani uzishingiz kerak bo'ladi. Aloqani nima uzish kerak? Sizni farzandingiz qaysi etapda, birinchi etapda bo'layotgan bo'lsa agar, siz mana bu qilgan xatolarni qilishingiz kerak emasda, siz bu xatolarni oldini olishga harakat qilishingiz kerak. Telefon umuman kerak emas, umuman qo'liga telefon berish kerak emas, televizor u bilan ko'proq o'ynash kerak. Shanba yakshanba kuni parklarga borishingiz mumkin, qo'shimcha darslarga qo'yishingiz mumkin, uni nazorat qilishingiz mumkin, uni ruhlantirishingiz mumkin, u bilan birga suhbatlashishingiz mumkin bu etapda. Bu etapdan ham xuddi shu bergan tavsiyamiz amal qiladi, lekin bu etapda siz unga boshqacha yondashishingiz kerak. Uchinchi shaxs tomonidan yordam berishingiz kerak bo'ladi. Mana sizga oddiy misol. Qachonki siz bilan biz birgalikda harakat qiladigan bo'lsak, o'shandagina natija bo'ladi. Demak, bu ota-onalar uchun berilgan tavsiya edi. O'sha bola tarbiyasiga mas'ul bo'lgan insonlar uchun bergan tavsiyamiz edi. O'qituvchilar nima qilish kerak? Tarbiyachilar nima qilish kerak? Bola aniqlandi, demak u shizoid, mana shu videoni ko'rdingiz, siz o'qituvchi bo'lib, demak siz ko'rdingiz, sinfingizda 3 ta bola bor shizoid. Bu bolalar bilan maktabdagi psixologni chaqirasiz, maktabdagi psixolog o'sha bolalarda jamoaviy treninglar qiladi, jamoaviy mashqlar qiladi. Agarda jamoaviy treninglar qilmayotgan bo'lsa, mashqlar qilmayotgan bo'lsa, agar yaxshi o'qimaydigan, o'qishda muvaffaqiyatsizlikka uchragan shizoid borib-borib portlaydi. O'zini menini ko'rsatishga harakat qiladi, qo'zg'aladi, o'zini o'rni bo'lishga harakat qiladi. Buni shuhlik bilan qiladi. Demak, men maktabda yaxshi o'qiy olmadimmi? O'qituvchilarim meni hurmat qilmadimi? Demak, Firdaus degan ismda, demak, meni boshqa tomondan eshitaman. Janjal orqali, urushlar orqali, quloqsizligim orqali, tarbiyasizligim orqali men o'zimni ko'rsataman. Yoki hammani oldida gap qaytaraman o'qituvchini, o'qituvchini behurmat qilaman. Ana shunday qilib men o'zimni ko'rsataman. Shuning uchun maktab o'qituvchilari, maktab jamoasi, maktab psixologlarining o'rni juda ham katta. Ayniqsa maktab psixologining o'rni katta. Maktab psixologi o'z ishini professionali bo'ladigan bo'lsa, har bitta boladagi muammolarni aniqlaydi, har bitta bo'layotgan muammolarga alohida yondashuv qiladi. Bilasizmi, har birimizdan fidoilik bo'ladigan bo'lsa, har birimiz farzandlarimiz uchun jonimizni, mehrimizni, kuchimizni, bilimimizni ayamayotgan bo'lsa agar, ular kelajakda muvaffaqiyat qozonishadi. Chunki bizning mamlakatimizga hozir daholar, olimlar, kuchli insonlar juda ham kerak. Mana oddiy misol. Bitta narsadan xafa bo'lamanki, ko'pchilik ota-onalarning fikri farzandiga pul topishda. Yo'q. Agar siz uni qancha ko'p ishchilikka, siz o'zingiz bilmagan holatda uni ishchilikka yo'llayapsiz. Pul top, pul top. Yo'q. Qachonki uni aqliga investitsiya kiritayotgan bo'lsangiz, inson kapitaliga qancha ko'p mablag' kiritadigan bo'lsangiz, uni kapitalda rivojlanayotgan bo'lsa, u kelajakda shuncha ko'p mablag' topish ehtimoli yuqori bo'ladi. Mana sizga oddiy misol. Demak, bergan ma'lumotlarim, bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim bugungi darsda shulardan iborat edi. O'ylayman, tushunarli bo'ldi. Sizdan ikkitagina iltimosim bor, ikkitagina tavsiyam bor. Bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan o'qituvchilar, bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan bolaga mas'ul ota-onalar yoki mas'ul shaxslarga yuboring. Bu birinchisi. Ikkinchisi, videodan, darslikdan olgan xulosangizni albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Birinchi olgan xulosam shu, ikkinchi olgan xulosam shu. Yoki xatolaringizni ham yozib qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Nimanidir o'zgartirgan bo'lsangiz xursandmiz va ikkita iltimosimni yerda qoldirmaysiz degan umiddaman. Sog' bo'ling.